的送给我，是咱们现实天生是我们的送。有那个是咱不管有那天的苦辣的苦的不管有我那天的你送的每个是我va nimalarga erishar vaholanki va'dalar berayot talablar aldar muhabbatga ishontirishga undar nima o'zi muhabbat baxtmi yoki razolat buni kim javob berar agarda sevganingga qilganingda tundu qo'ng'iroq bo'lsa band so'ngra esa xizmat so'ngra esa minglab xayollar tonggacha qiynab tun esa o'tadi go'yoki asr lekin qiladi sabr yuragim sezdi bugun yonatingni ko'zlari ko'rdi bugun yo'g'onlaringni bilaman bugun ketding mendan so'nggi bor sezaman sensiz yashash bo'lmaydi so'ng yo'qotgim kelmaydi afsuski kech uni ketadi qaytmaydi hech aqlimga sig'maydi nahotki sevmaydi endi meni yo'qotgim kelmaydi afsuski kech uni ketadi qaytmaydi hech aqlimga sig'maydi nahotki sevmaydi endi meni o'tdi tong minglab azoblar chekib o'tdun badani butun lekin yuragida qon so'ngra esa berkitilgan raqamdan qildi u qo'ng'iroq qiz esa allo deya javob nechun kechasi bilan aloqalar band degan savolga qaysi yuz bilan beradi javob axir xiyonat deganlari shu emasmi axir hammasi shundan boshlanmasmidi tunu kun o'ylab ketganingga sabab topolmadim shundaki faqat men senga o'xshab kecholmadim yo'qotgim kelmaydi afsuski kech uni ketadi qaytmaydi hech aqlimga sig'maydi nahotki sevmaydi endi meni yo'qotgim kelmaydi afsuski kech uni ketadi qaytmaydi hech aqlimga sig'maydi nahotki sevmaydi endi